Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Shavkat Mirziyoyev: Yo'ldan adashganlarni faqat ro'yxatdan chiqarish bilan ish bitmaydi. Urganch shahrida xalq deputatlari Xorazm viloyat kengashining navbatdan tashqari sessiyasi bo'lib o'tdi. Unda O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev nutq so'zladi. Shavkat Mirziyoyev sessiyadagi chiqish chog'ida diniy e'tiqod masalasida adashganlarni to'g'ri yo'lga solish borasida hali ham kamchiliklar mavjudligini ko'rsatib o'tdi. Yo'ldan adashganlarni faqat ro'yxatdan chiqarish bilan ish bitmaydi. Ularga amaliy yordam berish, munosib ish topib berish, arzon kreditlar va uy-joylar bilan ta'minlash lozim. Bunday odamlarni sog'lom hayotga qaytarish masalasida o'ta noziklik bilan, ilm bilan, ma'rifat bilan avvalo shaxsiy namuna ko'rsatib ishlash kerak. Chunki ular ham O'zbekiston fuqarosi. Ayni vaqtda ular ham O'zbekiston fuqarosining huquq va erkinliklari bilan birga mas'uliyat va majburiyat ham borligini hech qachon esdan chiqarmasliklari zarur, dedi davlat rahbari. Shavkat Mirziyoyev yo'ldan adashganlarni tarbiyalash, ularni sog'lom hayotga qaytarishda faollik ko'rsatganlarni birinchi navbatda hajga yuborish haqidagi fikrlariga izoh berib o'tdi. Deylik, hajga bormoqchi bo'lgan odam avvalo o'z mahallasi, o'z qishlog'idagi savob ishlarga hissa qo'shsa, maktabda, litsey, kollejda yoshlar bilan uchrashib, tarbiyaviy suhbatlar o'tkazsa, ularning hayotda o'z o'rnini topishida maslahat va ko'magini ayamasa, jamiyatimizdagi muhitni, aholining dunyo qarashini o'zgartirishga juda katta xizmat qilgan bo'lardi, ta'kidladi O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev. Davlat rahbariga ko'ra, hajga faqat puldorlar yoki tanish-bilishi borlar boradi degan tasavvurni butunlay o'zgartirish vaqti keldi. Xorazm viloyatida ham hajga boradiganlar ro'yxatini shu nuqtai nazardan ko'rib chiqish, bu masalada ham adolat o'rnatish zarur.